Barcha mahsulotlariga 5% dan 30% gacha chegirmalar e'lon qilingan. Bu siz ko'rib turgan kreslolar oddiy emas, aksincha, sizning sog'lig'ingiz uchun qilinadigan investitsiya hisoblanadi. Tanishing, Arka Mebel markazidagi Kanadaning Iris brendi. Brend 2003-yildan beri faqat massaj kreslolari bilan shug'ullanadi va 17 yildan buyon O'zbekistonga o'z kreslolarini ketma-ket eng yaxshi eksport qiluvchi kompaniya sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Yuqori sifatli materiallar, aqliy texnologiyalar, zamonaviy dizayn hammasi foydalanuvchilarning maksimal qulayligi uchun ishlab chiqarilgan. Iris brendining eng katta ustunligi narxi va sifatining mukammal uyg'unligida. Xo'sh, o'zi bu kreslolarning qanday qulayliklari bor? Yoshi katta ota-onalar uchun mushak va bo'g'imlarni bo'shashtiradi, uyqusi yomonlar uchun chuqur dam va tanadagi rohatni hissini beradi. Qandli diabet bilan yashovchilar uchun qon aylanishini faollashtirishga yordamlashadi. 15 xil professional massaj dasturi, bo'yin, bel, yelka va oyoqlar uchun chuqur massaj funksiyalari, qulay boshqaruv va zamonaviy dizayn mavjud. Agar mahsulotda qandaydir nosozlik bo'lsa, holat o'rganilib, asosiy mexanizm va elektron qismlari sozlab beriladi. Iris brendi o'z xaridorlariga 3 yillik rasmiy kafolat beradi. Hozirda Iris brendida 31 martgacha barcha mahsulotlariga 5% dan 30% gacha chegirmalar e'lon qilingan. Barchangizni Arka Mebel markazida kutib qolamiz.